Maqom san'ati milliy merosimizning eng yuksak namunalaridan biri. Xususan Xorazm yo'nalishidagi maqom o'zining jo'shqin va sehrli ohanglari bilan ajralib turadi va mana shunday kuy-qo'shiqlarni eshitish maqsadida tomoshabinlar asta-sekinlikda yig'ilishmoqda. Maqomlarni hammasini yaxshi ko'raman. Xorazm qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Shuning uchun kasal bo'lsam ham men keldim ko'raydi. Konsertdan mana shu yaxshi shoh qo'shiqlarni ko'rib o'ynab ketamizda. Tadbirning asosiy maqsadi aholi, ayniqsa yoshlar orasida maqom san'atiga qiziqishni oshirish, yosh ijrochilarni qo'llab-quvvatlash hamda milliy madaniy merosimizni asrab-avaylashdan iboratdir. Konsertda maqom yo'llari, mumtoz va an'anaviy kuy-qo'shiqlar jonli ijro etildi. Ijrolarda milliy an'ana va zamonaviy talqin uyg'unlashib, tomoshabinlar uchun ta'sirchan muhit yaratdi. Ustozlarimizdan kelayotgan o'zbek san'atini davom qildirish maqsadida, yoshlarimizni yanada targ'ib qilish maqsadida bugungi konsert tadbiri tashkillashtirilgan. Bizdan kelayotgan yosh avlodga bir o'rnak sifatida xalqimizni bir maroqli hordiq chiqarish uchun madaniy kayfiyatini oshirish maqsadida chiroyli dasturlar tayyorlanib kelingan. Konsert davomida 30 dan ortiq kuy va qo'shiqlar ijro etilib, ular go'zal va jozibador raqslar bilan uyg'unlashdi. Har bir chiqish tomoshabinlarga o'zgacha kayfiyat bag'ishlab, zalni guldiroz, davomli olqishlar bilan burkadi. Zokir Mo'minov, Kamoliddin Qurbonov bugun dastur uchun